2024-2025 o'quv yilidan boshlab barcha ta'lim muassasalarida darslar yangi dasturlar asosida o'tiladi. Xo'sh, yangi ta'lim dasturida qanday o'zgarishlar nazarda tutilgan? Ularning bugungilaridan farqi nimada? Hamkasbimiz Nazokat Shorahimova ayni mavzuni o'rgandi. Ta'lim standartlari, o'quv dasturlari bu o'quvchilarning ta'limda olishi lozim bo'lgan minimal talablarni belgilaydi. Ularning tashqi portreti, ta'lim turlarining o'zaro bog'liqligini o'z ichiga oladi. Endilikda davlat ta'lim standartlari va davlat ta'lim talablarini ishlab chiqish hamda joriy etish tartibini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida yangi davlat ta'lim standarti va ta'lim dasturlari ishlab chiqiladi. Har bir uzluksiz ta'limning natijasini aniq belgilab beriladigan hujjat shakllantirildi. Va shu bilan birgalikda 21-asr ko'nikmalari kiritilgan va bu jumladan o'sha soft skills va green skillslardan iborat. Bu ko'nikmalar o'quvchilarda shakllanishi lozim bo'lgan xalqaro darajada qabul qilingan bilimlar, jumladan tabiatga, ekologiyaga bo'lgan e'tibor va atrof muhitga bo'lgan e'tibor, muqobil energiyani qanday foydalanish masalalari kiritilgan. Bilim asosida qaror qabul qilish, tanqidiy fikrlash, kreativ yondashuv kabi ko'nikmalar shakllanishi belgilab o'tilgan. Xo'sh, yangi davlat ta'lim standarti nimalarga asoslangan? Bilimga asoslangan ta'limdan natijaga asoslangan ta'limga o'tilayotganligi yoki bo'lmasam ta'lim bosqichlari kesimida o'quvchilarimiz egallashi lozim bo'lgan kompetensiyalar aniq belgilanishi nazarda tutilmoqda. Bu nima degani? Bu deganiki, endi o'quvchilarimiz 4-9, 11 sinf umuman ta'lim bosqichlari kesimida o'quvchilarimizdan qanday kompetensiyalar egallanishi lozimligi aniq belgilanib o'tilmoqda. Endilikda esa biz o'quvchilarimizni bitirib chiqayotganda qanday portretga ega bo'lishini aniq tasavvurga ega bo'lamiz. Ya'niki, deylik, matematika deylik, ona tili deylik, chet tilidan qanday bilimlarga ega bo'ldi degan savollarga aniq javob topa olamiz. Mazkur jarayonda ko'plab davlatlarning ta'lim standartlari o'rganildi. UNICEF xalqaro tashkiloti tomonidan xorijlik ekspertlar jalb qilindi. Hozirgi kunda Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan ishchi guruh tashkil qilingan bo'lib, ushbu ishchi guruhning asosiy maqsadi 11 sinfdagi yakuniy davlat attestatsiyasi va hamda 1 avgustdagi qabul imtihonlarini o'zaro unifikatsiya qilish masalalari to'g'risida ish olib bormoqda. Bugungi o'quvchilarimizda 21-asr ko'nikmalarining shakllanishi O'zbekistonning xalqaro baholash dasturlari bu bo'lishi mumkin, PISA bu bo'lishi mumkin, TIMSS xalqaro baholash dasturlaridagi o'rnini sezilarli darajada yaxshilanishiga olib keladi. Ushbu ishlarni amalga oshirish yuzasidan hozirgi kunda Ta'limni rivojlantirish Respublika ilmiy metodik markazi hamda UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi va bir qator xorijlik baholash bo'yicha ekspertlar ishchi guruh tashkil qilingan. Yangi davlat ta'lim standartida kadrlarni maqsadli va sifatli tayyorlash uchun ta'lim, fan va ishlab chiqarishning samarali integratsiyasi ta'minlanadi. Ta'lim oluvchilarning bilim, ko'nikma, malaka va kompetensiyalariga talablar belgilanadi. Ta'lim bosqichlari va turlari bo'yicha ta'lim uzviylik va uzluksizligi ta'minlanadi. Shunday qilib, yangi 2024-2025 o'quv yilidan boshlab barcha ta'lim muassasalarida darslar yangi ta'lim dasturlari asosida bosqichma-bosqich yangilab boriladi.